Kecha amortizator bo'yicha video qo'yganimdek, mana ustalarimiz Cobaltda oldi amortizatorlarni chiqarishib, bizdan tayyor bo'lgan, перекачанный bo'lgan amortizatorlarni olib ketishyapti. Birato'la втулка larni ham hammasini qoqib beramiz, запчасть larni ham mana o'zimiz chiroyli qilib yig'ib berdik, akalar. Sizlar ham kelaverasizlar bemalol. Xo'p, Toshkentga yuradigan taksimiz keldi. Bu yoqda Surxondaryoga to'rtta Nexia bir komplekt amortizatorlarni доставка qilib chiqarib yuboryapmiz, akalar. Перекачанный bo'lgan amortizatorlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Usta sheriklarimiz kelishgan Lacettiga ikkita oldi amortizator перекачка bo'lgan yumshog'idan и birato'la mana ходовой запчасть larni ham o'zimiz magazinimizdan chiroyli qilib yig'ib berdik. Bemalol sizlar ham kelaverasizlar. Xo'p, ustalarimizdan ikkinchi amortizatorlarimiz ham yetib keldi. Spark oldi amortizatori, mana ko'rishlari mumkin, yo'q qo'yib yuborgan. O'rniga mana o'zimizdan remont bo'lgan, перекачка bo'lgan amortizatorlarni yumshog'idan berib yuboryapmiz, akalar. Sizlar ham kelinglar. Sizlarga ham yumshoq amortizatorlarimizdan tayyorlab qo'yganmiz.